Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan har doimgidek o'zining bir-biridan yaxshi va sizni qiziqtiradigan mavzularingizla siz kutgan va siz qadrlagan kanal Turfa olam. Ushbu sondagi roligimiz orqali biz sizga o'z davrida o'nlab kishilarning qotili sifatida ayblanib, qamoqqa olingan yoki otib tashlangan jinoyat olamining vakillarini umr yo'ldoshlari haqidagi bir-biridan antika va siz eshitmagan ma'lumotlarni taqdim qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. Ro'yxatimizni 1930-yillarda butun Amerika Qo'shma Shtatlariga tegishli bo'lgan, huquqni himoya qiluvchi organlarni chinakam qo'rquvda tutib turgan, nomi butun dunyoga mashhur gangster Al Kaponening umr yo'ldoshi boshlab beradi. 1934-yilda o'sha paytdagi eng qattiq rejimdagi qamoqxona Alcatrazga o'tkazilgan Al Kapone 19 yoshida, aniqrog'i 1918-yilda asli irlandiyalik migrantlar oilasidan bo'lgan May Josefina Coughlinga uylanadi. Oradan ko'p o'tmay bir farzandli bo'lgan yosh oilaning bosh sanalgan Kapone, yaxshi bilasiz, o'sha paytda butun Amerika Qo'shma Shtatlari bo'ylab jinoiy to'dalarga rahbarlik qilgan. May Kapone erining qanchalik jirkanch ishlarga qodirligini bilsa-da uni sevgan. Garchi ularning farzandi Kapone sabab tug'ma nogiron bo'lib tug'ilsa-da. 1947-yilning 25-yanvar kuni Al Kapone o'limidan keyin Josefina o'zini va o'g'lining ismini o'zgartiradi va betartib hayot tarzini o'zgartirib, to'g'ri hayot kechiradi. Aniqrog'i halol. So'nggi aniq ma'lumotlarga qaraganda May Kapone Brown familiyasi bilan 1986-yilda 89 yoshida bu olamni tark etgan. Ularning o'g'li Albert Kapone bo'lsa, oila qurib 4 farzandli bo'lgan ekan. Bu aytadigan qahramonimiz sizga juda yaxshi tanish bo'lishi mumkin. 1949-yilning 1-dekabr kuni Kolumbiyaning Rio Negro shahrida tavallud topgan Pablo Escobar o'z davrida dunyoda birinchi raqamli narkobaron hisoblangan. Pablo Escobar 1976-yilda 15 yoshli Maria Victoria Anao bilan turmush quradi. Uni butun Kolumbiya nima ish bilan bandligini bilsa-da, Maria unga turmushga chiqishga rozi bo'ladi. Ko'p yillik harom pullar evaziga kelgan lazzatli hayotdan keyin 1993-yilning 2-dekabr kuni Marianing eri Pablo Escobar politsiya bilan bo'lgan otishmada halok bo'ladi. Undan keyin esa Pabloning oilasini qamoqqa olishadi va Mario Escobar 1,5 yillik qamoqdan so'ng ozod qilinadi. Ozodlikka chiqqandan keyin Mario Escobar jinoyatchilar an'anasiga ko'ra o'z ism familiyasini o'zgartiradi, shu qatori o'g'li va qizinikini ham. Ijtimoiy tarmoqlardagi ishonchli manbalarga ishonadigan bo'lsak, shundan keyin Pablo Escobar oilasi ishsiz g'oyib bo'lgan yoki ko'rinishni istamaydi. Meksikaning Sinaloa shtatida 1954-yilning 25-dekabr kuni tug'ilgan El Chapo nomi zamonaviy jinoyat olamiga qiziquvchilar uchun juda yaxshi tanish. Sabab El Chapo zamonaviy narkobaronlar qiroli hisoblangan. U 2007-yilda o'zidan 32 yoshga kichik bo'lgan 18 yoshli Emma Coronelga uylanadi. Oradan 5 yil o'tib, Emma El Chapoga egizak qizaloqlar tug'ib beradi. 2016-yilda El Chapo qo'lga olingandan keyin esa uning izidan Emmani ham qamoqqa olishadi. Xuddi shu 2016-yilda Emmaning ikkala tug'ishgan ukalarini Meksikada El Chapo sabab otib ketishadi. El Chaponing qo'lga olinishiga esa uning o'zi sabab bo'lib, u o'zi haqida film olishlarini so'rab Gollivudning ko'zga ko'ringan aktyorlaridan biri Sean Penn bilan uchrashadi. Bu esa uni xuddi shu yerning o'zidan qamoqqa ketishiga sabab bo'lgan. Lekin narkobaron Chapo baribir maqsadiga erishdi. Nega deganda 2017-yilda uning to'g'risida Gollywood El Chapo nomli serial suratga oldi. O'ylaymizki, siz uchun qiziqarli ma'lumotlarni taqdim qila oldik. Turfa olamda qoling. Siz bilishni istagan ma'lumotlar hali oldinda.